Professional ta'lim jahonda juda bir aktual ahamiyatga ega bo'lib bormoqda. Aynan bu O'zbekistonda qanaqa yo'lga qo'yildi? Tizim bor, tizim yo'lga qo'yilgan. Inson resurslari borasida o'zi O'zbekistonda kamchilik yo'q. Ta'lim sohasidagi uzviylikni ta'minlovchi mexanizm yetadi yoki yetmaydi degan masala bu ikinci masala. 9 yil tugatib, kollejda o'qish majburiy edi, 3 yil o'qish. Ya'ni texnikumda tayyorlagan mutaxassislar ular talabiga javob bermadi. Foydasiz kadrni yetishtirib chiqishdan davlat manfaatdor emas. Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar. Sizlar bilan ko'rishib turganimizdan juda ham xursandmiz. Bilasizmi, agar mamlakatda sifatli ta'lim, malakali tibbiyot xizmati va albatta yaxshi transport infratuzilmasi shu bilan birga juda ko'p ish o'rinlari va shunga mos maosh bo'ladigan bo'lsa, biz muammolarga deyarli ehtiyoj sezmaymiz, ya'ni muammolar bo'lmaydi. Va aynan bularning negizida ta'lim tizimi yotadi va bugun ham biz siz bilan aynan ta'lim tizimi haqida, bundan tashqari bugungi eng aktual masalalardan biri bo'lgan professional ta'lim haqida gaplashamiz. Demak, bizning bugungi suhbatdoshimiz ta'lim sohasidagi loyihalar markazi loyiha ofisi direktori Adham aka Xudoyqulov bo'ladilar. Akasi bilan ko'rishib turganimizdan juda ham xursandmiz. Bu ofis yaqindagina tashkil qilindi, ko'p bo'lmadi va albatta bunga o'ziga xos vazifalar ham qo'yildi. Shu haqida dastlab qisqacha ma'lumot bersangiz, o'zi nimalarni oldiga qo'ydi bu tizim? Loyihalar ofisi mana maktabgacha ta'lim, maktab ta'limi, professional ta'lim, oliy ta'lim, oliy ta'limdan keyingi ta'lim bosqichlarini uzviyligini ta'minlash maqsadida bu yo'nalishda ilg'or xorijiy tajribani bir singdirgan holda olib kirgan holda istiqbolli loyihalarni amalga oshirishni o'zini maqsad qilgan. Shu bilan birga albatta siz aytgandek bu professional ta'lim ham biz uchun eng katta prioritet, chunki bugungi kunda professional ta'lim jahonda juda bir aktual ahamiyatga ega bo'lib bormoqda. Aynan bu O'zbekistonda qanaqa yo'lga qo'yildi, qanaqa ketyapti, qanaqa ishlayapti bu tizim, chunki tashkil topganiga 3 yildan oshdi. Tizim bor, tizim yo'lga qo'yilgan. Kasb-hunar maktablari tizimi, o'sha texnikum bosqichidagi tizimlar, bizda tizim bor, lekin hozirgi qo'yiladigan talab endi mana shu tizimni yaratdik, yangicha tizim. Bu tizimda endi mana o'rta bo'g'in tizimi deymiz, mana o'rta bo'g'in tizimida endi sifatni oshirish masalasi, ya'ni sifatni oshirib tayyorlanadigan kadrlarni haqiqatdan zamon talablariga mos qilib tayyorlash. Buning uchun har bitta kontent masalasini qayta ko'rib chiqishimiz, uni standartlarga moslashtirishimiz, xalqaro tajribani o'rganishimiz, shuningdek bir hozirgi zamonaviy nima deydi, ish beruvchini zamonaviy talablarini ham inobatga olgan holda sifatni ta'minlash va bu orqali haqiqatdan iqtisodiyotimizda har bitta sohasi uchun kerakli bo'lgan, ularni har bitta talabiga javob bera oladigan o'rta bo'g'in mutaxassislarni tayyorlash vazifasi turibdi. Mana shu masalalarga biz loyiha ofisi sifatida o'zimizga maqsadlarni qo'yganmiz. Ya'ni professional ta'lim tizimida ular shu maktabda o'qish bilan birgalikda aynan kasb-hunarga ham yo'naltiriladi. Kasb-hunarni yaxshi o'rganib ketgandan keyin oliy ta'limga kirishda ham ularga imtiyozlar bo'ladi. Ya'ni birinchi bosqichdan emas, ikkinchi yoki uchinchi bosqichdan davom ettiriladi. Bu narsa qanaqa yo'lga qo'yiladi? Vaholanki, bu ham bir ta'lim sohasidagi uzviylikni ta'minlovchi mexanizm. Ya'ni siz o'rta ta'limni tugatganingizdan keyin professional ta'limga kirganingizdan keyin, texnikum misolida oladigan bo'lsak, u ham bir maktabni bitirgandan keyingi bosqich hisoblanadi. U professional yo'naltiriladigan soha hisoblanadi. Oliy ta'lim muassasasiga kirsak, u oliy ma'lumot, akademik faoliyat bilan shug'ullanuvchi bir yo'nalish hisoblanadi. Uzviylikni bog'lash uchun, misol uchun, hozir texnikumga kirgan o'quvchilar, misol uchun, 2 yil o'qigandan keyin o'zini bir qisqa o'zi kasbiy sohasi bo'yicha davom ettirishi mumkin, yo'qsa 2 yildan keyin oliy ta'lim muassasasiga o'zini o'sha bosqichda ko'chirish imkoniyatiga ega bo'lib, u oliy ta'limda akademik faoliyatini davom ettirish imkoniyati paydo bo'lyapti hozirgi yangi tizim bo'yicha. Bu qanaqa amalga oshiriladi deganda, bu o'sha texnikumdagi 1-2 kursdagi fanlar, asosiy umumta'lim fanlari va oliy ta'lim muassasasidagi 1-2 kurslardagi umumta'lim fanlarini sinxronizatsiyasini ta'minlashimiz kerak. Bu shunda hozir bu professional ta'lim 11 dan keyingi texnikumlarmi yoki o'sha 11, 10, 11 sinf davomida ham bu o'qitiladimi?
Endi 11-chi bu boshqacha bosqich. Mana 10-chi 11-chi sinfda o'qitir, kasbga o'qitiladigan bosqich bu bosqich. Biz bu ham bu o'rta bo'g'inga birlamchi kasb egalarini tayyorlab berish. Endi bu professional ta'lim, texnikumlardagi ta'lim yanada chuqurlashtirilganroq bo'ladi bu. Professional ta'limni 2 yildan keyin oliy ta'lim muassasasiga ketmadi. Men yo'q, men shu professional sohamda o'zimni yana bilimni chuqurlashtiraman deb u 3-kursda texnikumni davom ettirib, u professional diplomiga ega bo'ladi. Bu diplom kelajakda mana yangi bir xorijiy tajribadan oladigan bo'lsak, bu nafaqat professional, ya'ni o'rta bo'g'inda bitirgan mutaxassis bo'lishi mumkin. Keyinchalik o'zini kasbiy malakasini oshirish orqali bu boshqa darajalarga ega ham bo'lishi mumkin. Ya'ni bu oliy ta'limga keyinroq tenglashtirilishi mumkin. Bir e'tibor qiladigan jihat shundaki, bakalavrda o'qish yoki magistraturani o'qishni talab qilmaydi. Ha, ya'ni shundan keyin ham bemalol. Shundan keyin ham u magistr darajasidagi bir professional deb tan olinishi mumkin. Bu texnikumlar, ya'ni o'sha maktabda 11 sinfni bitirib majburiy kirish kerakmi yoki ular o'zi xohlab kiradimi? Bu texnikumlarga majburiy kirish emas. Mana maktabni bitirdi. Oliy ta'limga qaysidir yo'nalishga borishni hali reja qilmagan yoki uni xayoliga hali bir aniq maqsadlar kelmagan. O'sha holatda u professional yo'nalishni o'ziga tanlab, u professional ko'nikmaga, kasbiy ko'nikmaga ega bo'lib, tezroq bozorga, mehnat bozoriga kirish imkoniyatiga ega bo'ladi. Bu degani, buni salohiyati oliy ta'limga yetadi yoki yetmaydi degan masala bu ikkinchi masala. U oliy ta'limga salohiyati ham yetishi mumkin, lekin u qanaqadir bir aniq sohadagi kasbga tezroq intilib, tezroq u kasbga ega bo'lib, tezroq bozorga chiqmoqchidir. Oldingidek qarash bo'lmasligi kerak, sababi bu oliy ta'limga kira olmadi, bu professional ta'limga ketish kerak degan bir stereotiplar bo'lmasligi kerak. Mana hozir o'sha zamonaviy kasblar deyapmiz, eng aktual, eng kerakli kasblar deyapmiz. Lekin biz faqat markazni ko'rmasligimiz kerak, ya'ni viloyatda bor, viloyat tumanlardagi chekka hududlar bor, u yerda ham har bitta tumanda bittadan yoki ikkitadan texnikumlar bo'lishi mumkin. Lekin u yerda bugun aynan mana shu zamonaviy kasblarni o'qitish tizimi qanaqa yo'lga qo'yilgan? Men bilamanki, texnikumlar ochildi degani faqat o'sha tikuvchilik, hamshiralik bo'lishi mumkin yoki qanaqadir o'sha mashina tuzatish bo'yicha mexanizator bo'lishi mumkin, qishloq xo'jaligida faoliyat yuritadigan bo'lishi mumkin. Lekin bugun aynan bu sohada ishlaydiganlar juda ham ko'p. Bizga zamonaviysi kerak. Chekka hududlarda aynan shu tizim qanaqa yo'lga qo'yiladi? Hamma hududni o'ziga xos xususiyati bor. Xo'p, shuni inobatga olgan holda kollej texnikumlar tashkil qilish kerak. Bu to'g'ri narsa. Lekin yana bir narsasi borki, biz istiqbolli kadrlarni tayyorlashimiz ham kerak. Ya'ni bu hududda yaqin kelajakda, masalan 10 yil deymiz, 5 yil deymiz, 15-20 yil deymiz, qanaqa master rejalar bo'lyapti? Qanaqa bir juda ulkan investitsion loyihalar amalga oshirilishi ko'zda tutilyapti, misol uchun. Ularni nazar tutishimiz kerak. Va uchinchi masala, texnologik o'zgarishlarni ham inobatga olgan holda mutaxassis tayyorlashimiz kerak. Ya'ni bugungi quruvchi ertangi 10 yildan keyingi quruvchidan tubdan farq qilishi mumkin. Lekin bizda qurilish borasidagi prioritetlarimiz o'zgarmasligi mumkin. Lekin qurilishga bo'lgan talab, qurilish sohasidagi ish beruvchilarni talabi o'zgarishi mumkin. Mana yani biz qurilish kollejini yoki qurilishga yo'naltirilgan qanaqa texnikumda bir tashkil qildik-ku, lekin biz o'sha eski dastur, bugungi dasturlar bo'yicha tayyorlayapmiz. Bu bugungi talabga javob beradi. Lekin ertaga investitsiya bo'yicha chet el qurilish kompaniyalari kelsa, umuman konstruksiya bo'yicha ularda talablari umuman boshqa bo'lsa, umuman qurilish dizayn, qurilish bu sohasi bo'yicha umuman talablari umuman boshqacha bo'lsa, biz tayyorlagan, ya'ni texnikumda tayyorlagan mutaxassislar ular talabiga javob bermaydi. Yana bir narsa, o'sha aynan professional ta'limdan oldin 9-chi sinfni tugatib kollejda o'qish majburiy edi, 3 yil o'qish. Bu narsani hamma biladi, lekin kollejlar biz ko'rgan darajaga chiqmadi. Maktabni bitirib kollejga borishdi-yu, lekin hujjatni topshirib qo'yib, hamma o'zining ishi bilan band bo'ldi. Repetitorga bordi, lekin kimdir o'sha ishga borib, o'sha oddiy ishchi bo'lib ishlab o'zini daromadini topdi. Kollejni diplomni 3 yildan keyin qanaqadir qilib olish yo'llari bo'ldi. Bugun ham aynan mana shu professional ta'lim tizimiga shunaqa qarash bo'lmayaptimi o'quvchilar tomonidan? Bu omillarni tan olishimiz kerak. Juda ko'p yillar kollejlar o'quvchi kutgan darajada bilim, malakani bermadi. O'quvchi qachon bormaydi?
ta'lim muassasasiga. Qachonki uni talab qondirilmasa. Ya'ni uni talabi oddiy o'quvchini. Sifatli ta'lim va sifatli kasb-hunarga o'rgatil. Sifat nima bilan ta'minlanadi? Birinchi navbatda ta'lim jarayonini tashkil qilish bilan. Ya'ni ta'lim jarayoni o'sha dasturlar dasturlarni tayyorlash uchun malaka talablari yaxshi bo'lish kerak. Dasturlardan keyin biz yaxshi pedagoglar, biz yaxshi mutaxassislar bilan ta'minlashimiz kerak. Undan tashqari moddiy texnik bazasi, laboratoriyalar bo'lish kerak. Ya'ni bazaviy laboratoriyalar bo'lish kerak. Ya'ni ham ta'lim jarayonini sifatda tashkil qilsa, ham moddiy texnik bazangiz yaxshi bo'lish kerak. Undan tashqari ta'lim beruvchilarni malakasi sifati ham yaxshi bo'lishi kerak. Xorijdan bir mutaxassislarni olib kelishimiz kerak. O'sha ishchi kasb bo'yicha, qaysidir kasb bo'yicha o'zini juda katta yutuqlarga ega bo'lgan amaliyotda yurgan mutaxassislarni olib, tom ma'noda malakasini oshirish kerak. Buni bajarmasak, o'sha siz aytadigan kollejga keluvchi talaba hech qachon bundan manfaatdor bo'lmaydi. Yani, muammolarda tan olinmasa, muammolarda yechimi topilmaydi. O'zi bugun hududlarda mana shu zamonaviy kasblarni o'rgatadigan, masalan, IT deylik yoki umuman siz aytdingizki boya iqtisod uchun kerakli bo'lgan kadrlar kerak bizga. Aynan mana shu narsani o'rgatadigan kadrlar yetarlimi? O'zi mana ishlayapti tizim, texnikum bor, kasblar maktablari bor, lekin shularni zamonaviy ta'limni beradiganlar hozir bormi? Zamonaviy ta'limda berishni albatta yo'q deb bo'lmaydi. Bunaqa kadrlarimiz ko'p. Kadrlarimiz inson resurslari borasida o'zi O'zbekistonda kamchilik yo'q. Faqat inson resurslarini boshqarish mexanizmlarini biz yangilashimiz kerak. Inson resurslarini malakasini oshirish, kasbiy malakasini oshirish tizimlarimizga o'zgartirishimiz kerak. Ya'ni sifat nuqtai nazardan biz o'zgarishimiz kerak. Prezident ham shunaqa dedilar. Sifat masalasini oldinga qo'yinglar va ma'naviy, ruhiy barkamol avlod masalasini asosiy masala qilib qo'ydilar. Sifat dedilar. Hozir biz tashkil qilayotgan malaka oshirish tizimlarimizda ham sifatni o'zgartirishimiz kerak. Unda sifat o'zgargandan keyin albatta biz o'sha pedagoglarni qayta tayyorlash jarayonida ham sifatni ta'minlab, ularni umuman o'zgartirish, ularga sifatli ta'lim berish, sifatli malaka berish instrumentlari haqida o'ylashimiz kerak. Mana bilamizki, siz o'zingiz ham xorijda ta'lim olgansiz, bir necha yillar davomida o'sha yerda yashagansiz, ta'limni olgansiz, ishlagansiz, faoliyat olib borgansiz. Aynan mana shu professional ta'lim tizimi bugun xorijda qanaqa va uni qaysi jihatlarini O'zbekistonga olib kela olamiz? Germaniyada professional ta'lim juda yuqori darajada yo'lga qo'yilgan. Men dual ta'lim deymiz. Dual ta'lim degani yarim faoliyatingiz, mana shu o'qish faoliyatining yarmi auditoriyalarda, ya'ni ta'lim muassasasida, kasb ta'lim muassasasi, professional ta'lim muassasasida yarmi amaliyotda o'tadi. Ya'ni uzviylik integratsiya ta'minlangan va juda ham samarali ishlaydigan tizim bu dual ta'lim. Ya'ni siz qaysidir bosqichni nazariy o'rganasiz, qaysidir bosqichda amaliyotga o'rganasiz va bu shu uzviylik sizga mukammallikni beradi. Yana shunaqa jihati borki, Germaniyani o'sha ma'lum bir kollej, ma'lum bir sohadagi industriya bilan, sanoat bilan chambarchas bog'langan. Men o'zim tajribamda ko'rgan bir professional ta'lim muassasasi ma'lum bir sohadagi, men uni sohasini aytib yotmayman, ma'lum bir sohadagi bir sanoat, ya'ni bir sanoatlashgan tashkilotni tarkibida, ya'ni o'shanga biriktirilgan. Keyin o'sha yerda o'qiydi-yu, keyin bemalol kompaniyada yoki o'sha sanoat korxonasida faoliyatni olib boradi. To'g'ri aytyapsiz, bu o'sha yerda o'qish jarayonida u kelajakda biladiki, uni mana shu sohada ish kutyapti. Va u tashkilotni talablarini ham bu his qilgan holda o'qiydi. Sifat talablarini, ta'lim jarayonidagi sifatga sanoat korxonasi qaysidir ma'noda mas'ul. Ikki tarafdan mas'uliyat va bu faqatgina sifatga ishlaydi va bu faqatgina o'sha yetishib chiqayotgan kasb egasini yuqori kompetensiyada shakllanishiga sabab bo'ladi. Angliya tajribasida haqiqatan men bu uzviylik juda ham kuchli ta'minlangan, ya'ni Angliyada kollej, o'sha texnikum darajasidagi o'qigan 1-2 kursda o'quvchilarni oliy ta'lim muassasalariga kreditlarini ko'chirish mexanizmi
shakllangan. Amerika tajribasini oladigan bo'lsak, Amerikada kollejda birinchi kursni, ikkinchi kursni o'qigan talaba talabada oliy ta'limda o'qishni davom ettirish kafolatlangan. Shu gapingizdan kelib chiqqan savolim bor-da o'zimni. Bizda mana shu texnikumni, kasblar maktablarini bitirib, oliy ta'limga kirish qanaqa yo'lga, qanaqa tizimi qanaqa bo'lyapti? Kreditlarni ko'chirish tizimi bu albatta yangi tizim bo'ladi. Bu juda ham yaxshi o'ylangan holda, puxta o'ylangan holda buni har bitta mexanizmini, har bitta buni talablarini ishlab chiqishimiz kerak. Bu uchun xorijiy tajribani o'rgangan holda professional ta'limga bo'lgan, kirishga bo'lgan qiziqishni ham oshirish mumkin. Mana shu kasb sohasida o'zimni sinab ko'rmoqchiman deb kiradi, lekin 2 yil o'qish davomida o'zini kasbga yo'naltirsammikan yoki oliy ta'limga o'tib ketsammikan degan bir ikkita imkoniyat paydo bo'ladi. Ya'ni u kasbga ham ketishi mumkin, oliy ta'limga ham ketishi mumkin. Ya'ni unga 2 yil o'ylab olishga vaqt bor. Mana misol uchun professional ta'lim tugatdikki, bizda o'sha universitetga 2-chi yoki 3-chi bosqichda o'qish imkoniyati bo'ladi-da. Oliy ta'limga qanaqa talablar qo'yadi? Ya'ni professional ta'lim tugatgandan keyin nimalar bo'ladi orada? Eng qizig'i bu professional ta'limni tugatmaydi. Professional ta'limni 1-2 bosqichida umumiy fanlarni o'tganda oliy ta'lim o'zini talablarini qo'yadi. Sen mana shu umumiy fanlar, ya'ni bizda ham xuddi shu fanlar o'tilgan, senda ham texnikumda mana shu fanlar o'tilgan. Mana shu fanlardan mana shuncha ball yig'ib, mana shu kreditlaring tayyor bo'lsa, marhamat bizga kel. Biz seni hech qanaqa to'siqlarsiz qabul qilamiz. Lekin sen qanday o'zlashtirganingga u fanlar umumiy fanlarni va kreditlarni nihoyasiga yetganligingga bog'la degan talabni qo'yadi. Oliy ta'lim ham sifat talabini qo'yadi. Lekin fanlarni o'zlashtirishi yaxshi bo'lsa, kreditlarni yopsa, unga hamma imkoniyat bor texnikumda. O'sha kreditlari bilan, ya'ni oliy ta'lim muassasasiga keladi. Aynan bizada hozir mana shu texnikumlarni bitirayotganlarga korxonalarning talabi qanaqa? Bu talablar albatta malaka talablarini ishlab chiqish jarayonida inobatga olinishda aslida shart. Chunki malaka talablar ishlab chiqayotganda uning asosida shu o'quv dasturlarini ishlab chiqish jarayonida ish beruvchilarning talablari albatta inobatga olinishi kerak. Bu aksioma, bu talab. Chunki biz iqtisodiyotga kadr yetkazyapmizmi? Iqtisodiyot kim? O'sha iqtisodiyotda mana shu bozorda faoliyat ko'rsatayotgan korxona va tashkilotlar. Ertaga ularni talabiga javob bermaydigan kadrni yetishtirsak, u foydasiz. Ya'ni uni foydasiz kadrni yetishtirib chiqishdan davlat manfaatdor emas. O'shaning uchun o'sha malaka talablarini shakllantirishda, o'quv dasturlarini shakllantirishda ish beruvchini talabi inobatga olinadi. Mana hozir siz aytingizki, o'sha Germaniyada ham, Angliyada ham bir necha yil davomida bu oqlagan shuni va uni o'sha ish beruvchini ham yoki professional ta'limga hujjat topshiradiganlarda ham ishonch bor-da. Bizda bu narsa qachon paydo bo'ladi? Qachon, ya'ni yaxshi yo'lga qo'yiladi deb o'ylaysiz o'zingiz? Mana tizim boshlandi. 3-ta talabni ta'lim jarayonlarini, umuman ta'limni kontentini, sifatini ta'minlab qo'yganimizda, ya'ni dasturlarimiz beradigan o'sha o'quv dasturlari, kitoblarimiz yoki laboratoriya jihozlarimiz ta'limni kontenti sifatli bo'lganda, ikkinchisi bu o'sha kontentni o'quvchiga yetkazib beradigan pedagogni, kompetensiyani bera oladigan o'sha professional ta'lim muassasasi ishchini ta'lim berish kompetensiyasi, mahorati, malakasi oshgan holatda va bu uchinchisi bu o'sha texnikumlarda o'quv laboratoriya jihozlari, ya'ni bu qattiq komponent deymiz, o'shalar ta'minlangan holatda biz albatta o'sha siz aytadigan ishonchni hosil qilamiz va talabalar oqimi, o'quvchilar oqimi o'z-o'zidan keladi. Ma'lumotlar uchun sizga kattakon rahmat. Aziz do'stlar, o'ylaymizki, professional ta'lim haqida siz kerakli bo'lgan ma'lumotlarga ega bo'ldingiz, chunki professional ta'limda bilamiz, hozirgacha ham o'sha oldingi kollej darajasiga qarashlar bor, ya'ni bu faktorlar aniq, lekin bunaqa emas. Agar siz o'sha professional ta'limda o'qib,
bemalol kasb-hunarga yo'nalib, aynan shu sohada faoliyatingizni davom ettirsangiz, yaxshigina daromadli ish bilan ham ta'minlanishingiz mumkin va bundan tashqari bemalol oliy ta'lim muassasasiga kirishingiz uchun ma'lum bir imtiyozlarga ega bo'lasiz. Faqatgina siz aynan mana shu professional ta'lim tizimida yaxshigina bir ta'limni olsangiz, ya'ni yaxshi o'qisangiz, birgina mana shu qurilmaga mukassasdan ketib emas, balki umuman u yerdagi o'sha axborot resurs markazidan foydalanib, bemalol laboratoriyalarda ishlab va aynan amaliyotda shu ishlarni ham tatbiq qilsangiz, professional ta'lim ham o'z natijasini beradi. Ya'ni bu narsani amalga oshirish uchun ikki tomon ham, ya'ni o'quvchilar ham bir tomonda ishlash kerak. Bundan tashqari tizimdagi har bir muassasa, har bir xodim ham baravarga ishlasa albatta bu natijaga erishiladi. Sizga esa o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Rahmat katta. Charchamang. Salomat bo'ling.